Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ala rasulillah, ve ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuhu, aziz kadırdallar. Hadırgi canlı mülakatımızın mavzusu treningçiler doğrusu da. Oşa ahirgi paytlarda bir subyektiv degen YouTube kanalıda treningçilerge tanqidi nazar bilen koyulgan bir post tarqadi ve ko'pchilik şu masalani mavzusunu gapiryapti, ko'pchilik yoqlayapti, qo'llab-quvvatlaymiz deyapti-da. Lekin ho'li quruqni yondirib olishlikka xizmat qilib ketdi. Ko'pchilik şu masalalarda hamma treningchilarni bir tiyinga qimmat shunaqaga o'tib ketdi. Mutaxassislarni istisno qilish kerak edi o'zi. Mutaxassislar to'g'risida ular ham nimandir gapirib qo'yish kerak edi. Lekin shuni gapirishmadi. Va o'sha subyektivchilar qo'ygan videoda ma'qul gaplar bilan birga noma'qul gaplar ham bor. Masalan, xossatan Jamshid Muslimov degan profildagi bola, u bolani o'zi mutaxassis emas. O'zi u bola botqa bola bo'lib yotibdi. O'zining kimligi noma'lum bola, ya'ni qaysi sistemada qanaqa ish ko'rsatganligi, nima qilganligi to'g'risida tanqidiy fikr bildirishga u bolani men haqli deb bilmayman. O'zi u bolani ya'ni ahvoli bir ahvol bo'lib yotibdi. Bir qarasang, anu Sardor Salim bilan bitta garshugda o'tirib oladi. Bir qarasang, o'sha islomga qarshi ateistlarning fikrlarini gapirib qoladimi? O'zini musulmon deydi. Ya'ni islomga ya'ni tosh otadigan o'rinda tosh ham otib qo'yaveradi. O'shaning uchun fonni buzgan o'sha bola, Jamshid Muslimov degan bola, o'sha subyektiv videosida fonni buzgan bolalardan bittasi. Umumiy ma'noda hammani bitta qopga tiqib bo'lmaydi. Lekin subyektiv video qilib olib chiqqan o'sha 2-ta 3-ta bolani trening davosi bilan qilayotgan ishi bir tinga qimmatligini zo'r chotga yoritib bergan. Bu tomoniga alohida tashakkur aytamiz. O'sha bir oyda 3000 dollar topishni o'rgataymi? Ha, kuniga 100 dollardan sot. Bo'ldi 3000 dollar deydi. Bularni zo'r ochib bergan, gap yo'q. Bu yolg'onchi, ya'ni shunaqangi odamlarga gapirib, orqasiga musiqa qo'yib qo'yib, shu bilan odamlarning hissiyotiga o'ynab, pul qilib yurganlar va shunga ishonib yurganlar qiziqligi. Ya'ni bu yaxshi muammoni ochishgan. Lekin o'sha subyektiv videosini olgan bolalarga ham yana bir mas'uliyat yuklanadi. Endi bu soha bo'yicha mutaxassislar ham borligini, bundan foyda olayotganlar borligini aytib yoritib berishlari kerak. Men bir paytlar M-Factor'da xuddi shu masala ko'tarilgan paytida hamma shunaqangi treninglar qilib yurgan bola bor edi. Men bilan shaxsan meni qo'limda ishlab yurgan, meni qo'limni ya'ni meni ishlarimni qilib yurgan bola, birovning haqqini o'g'irlab, birovning haqqini o'zlashtirib, haromdan qo'rqmay yurgan bola bor edi. Keyin birdan o'sha treningchilarga chiqib olib, o'zini katta biznesmen qilib odamlarga taqdim qilganda aytgan edim. Mutaxassislarga gap yo'q-da, Hasan aka Alloh ajringizni bersin, Husan aka sizlarni qilayotgan ishlaringizga biz havasdamiz-da, lekin bu bolalarni xalqni oldiga olib chiqib, aldab mana shu mutaxassis deb ko'rsatish to'g'ri emas. O'shanda sizlarni shaxsiy ishlaringizga aralashmayman deyishgan edi. Bu shaxsiy ish emas bu. Ommani aldayotgan narsa, bundan ogohlantirish kerak. Lekin sof mutaxassislar bor, qo'lidan bir ish kelgan, bir ishni qilyapgan, amalga oshirayotganlar bor. Ularni to'g'ri ma'noda ochib berish kerak, aytish kerak. Ya'ni yigitni o'ldir, haqqini yema degan qoida bor. Tanqid qiling, to'g'ri, tanqidni hech kim to'sib anaqa demaydi, tanqidga munosib joylari bor. Lekin haqqini ham ado qilish kerak. Shuni aytib qo'yay dedim. Hozir shu kunlarda mana yoshlarga ko'p motivatsiya berayotgan bolalarni hamja ustidan mag'za vag'darishyapti ekan, masalan, Muhammad Ali Ishonqulov. Buni hamja anaqa obora olib kelishyapti ekan go'yoki. Bu bola bir ish qilyapti bu. Buni qo'lida, buni motivatsiyasi bilan, buni targ'iboti bilan katta-katta ya'ni marralarga yetishayotgan odamlar bor, bolalar bor. Mana osmondagi bolalar guruhi, Timur, uni atrofidagi yigitlar, bular ham ya'ni mutaxassislar bular. Hasan Xo'ja ta'lim bo'yicha inshaalloh ko'rasizlar, inshaalloh yaqinda bu bo'yicha ya'ni alohida natijalar uchun sizlarga inshaalloh taqdimotlar qilamiz. Bular mutaxassis odamlar.
millatning ichidagi sohani egalari. Bularni ham loyga qorishtirib tashlashlikka sabab bo'lmaslik kerak. Subyektiv platformasidagi, ya'ni kanaldagi yigitlar bu narsani sizlar balans qilishinglar kerak. Chiqib endi ularni ham videolari yaxshi odamlar tomonidan yaxshi sifatli taqdimoti bor ekan. Buni ham shunaqa taqdimot qilish kerak. Ho'l quruqni yondirib yuborishlikka xizmat qilib qo'ymaslik kerak. Shuni bildirib qo'yay dedim. Qisqaroq munosabat. Treningchilar, yolg'onchilari ular bor, lekin to'g'ri mutaxassislarini haqqini ado qilishimiz kerak. Xo'p. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته